Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli yurtdoshlar. Ushbu videoni qancha ko'p joyga tarqatsalaringiz, shuncha foydasi katta bo'ladi. Hozir men mana shu aqlli schyotchikni, ya'ni elektr hisoblagichni noto'g'ri ishlayotganligini isbotlab beraman. Xo'p. Mana bizning hisob raqam, hozir resga ham boramiz. Bu yerda mana hozir ishlaganini ko'rish mumkin bir. Mana 5 6203 kilovat ishlagan. Vaholanki bu uchuvchik mendan 200 kilovat qarzi bor. 200 kilovat qarzi bor. Mana bu yerda mana aka o'chirilgan degan mana aka nimani ko'rishlaringiz mumkin mana. Svet yo'q. Bu yerda svet bor, lekin menda svet yo'q. Xo'p, isbot qanday o'rtoqlar? Mana qaranglar. Mana bu yozuvlarga e'tibor beringlar o'rtoqlar. Men Rossiyadan kelganimdan keyin e'tibor berdimki, bu uchuvchik juda ko'p ishlayapti. Lekin tilimda boshqa joyda isbotlab bera olmaganligim uchun ataylab spetsialni mana shunday qog'ozni yozib qo'ydim. Mana keyin oxiri isbotlashga kiritdim. Mana oxiri ushladim buni haligi noto'g'ri ishlayotganligini mana shu uchuvchikda. Ketdik o'rtoqlar. Mendan puli bor edi uchuvchigimda. Men 6001 kilovatgacha pul to'lagan edim. Pul to'lagan edim oldingisida. Xo'p, 6001 kilovat bo'lishiga mana 90-10 kilovat qolganda men 20 ming so'm pul to'layapman. Bu degani 20 ming so'mga 65 mi 66 kilovat sotib olyapman davlatdan. Mana 66 kilovat sotib oldim. Bu degani 6066 gacha ishlab berish kerak edi. Mana bu 15-chi chislo kuni mana 100 ming so'mmi yo 16 mi 15 mana 100 ming so'm pul to'layapman mana. Bu degani bunga yana 350 kilovat sotib olyapman. 350 kilovat. Bu degani 6000 mana 405 kilovat degani. Hozir uchuvchi ko'rsatyapti 6203. 200 kilovat qolganda bu uchuvchi o'chiryapti. Agar siz menga o'xshab yozmagan bo'lsangiz, hozir uchuvchikni puli tugabdi ekan deb borib, pul to'lab kelar edingiz. Vaholanki uni puli tugamagan, u sizni aldayotgan bo'ladi. Mana hozir borib reska uchrashamiz, komissiyalar bilan kelishadi, tekshirishadi, isbotini, dalilini topadi. O'rtoqlar, ushbu videoni ko'proq tarqatinglar, tarqatinglar, ko'p kishi ko'rsin, hamma mana shunday qilsin, mana shunday yozib borsin. Ularni mana shu uchuvchikni kirdikorini bilsin. Mana o'rtoqlar, biz hozir Uzun tuman elektr ta'minot korxonasiga keldik. Kirib hozir izohini so'raymiz. O'rtoqlar, mana reska borib keldik, restagilar bilan tortishib, xo'p, prokuraturaga arizani yozib, mana kelyapmiz hozir. Endi mana bu e'tiborlaringizni mana bu sifrlarga qaratmoqchiman. Yaxshilab e'tibor beringlar. Bu ne tolka meni aldayapti. Bu butun O'zbekiston xalqini aldayapti bu uchuvchik. Mana bu iflos uchuvchik butun O'zbekiston xalqini aldayapti. Ketdik, qaraylar o'rtoqlar. Bizda haligi qo'yganda o'chgandan keyin biz mana qaraylar, qarzi borlarni mana pena tug'ib ketyapti. Mana bular pena o'rtoqlar, mana. Mana pena, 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 pena ketyapti mana. Endi bir narsaga e'tiborlaringizni qaratmoqchiman. Qaranglar, 1 million pul mana aka, aplatani ko'ryapsizlar mana. 1 million pul kelib tushdi. To'ladik 1 million pulni, to'g'rimi? Qarang, bu sanasini qaranglar. 1 million pulni 16-kuni biz to'laganmiz mana. 16-kuni to'laganmiz. Lekin pul mana bu 1 million pul, mana buni ham qo'shyapti-da 35 mingni qachon to'labmiz? 26-da to'labmiz. Через 10 kundan keyin mana shu ikkalasini orasida razinsa 10 kun. Shu ikkalasini qo'shib mana bu yerda natsleniya deyapti. Ko'rishlaringiz mumkin. 30-kuni pul tushyapti. Bu nima degani endi bu? 30-kuni pul tushyapti. Undan keyin yana qaranglar, meni svetim o'chgan yo'q. 11 ming so'm pena qilib qo'yapti, meni qarz qilib pena tug'di deyapti mana. Bu qayerdan kelyapti bu pena mana bu? Vaholanki mana bular ham shular ham qayerdan kelgan bu penalar? Men tushunmayapman vobshe. Umuman tushunmayapman uni. Pena. Bu bitta meniki emas o'rtoqlar, butun xalqni aldayapti bu narsa. Xalqni pulini yapti. 100 ming pulni men to'laganman, mana ko'rishlaringiz mumkin, 100 mana 20 larda. Mana 15-fevral kuni to'laganman, 10 kundan keyin kelib tushyapti. 10 kundan keyin kelib tushyapti. Bu hali ustida yana penasini ham tug'adi. Men bugun hali 100 ming so'm pul to'ladim majburligimdan, hozir buni roligida ko'rasizlar. Bu videoni ko'proq tarqataylik, aldayotganini isbotlaylik o'rtoqlar. Har kim borib mana shunaqa narsani chiqartirib olsin, nimadan, reysdan mana shunaqa qog'ozni chiqarib olsin, mana penalaringizni ko'rasizlar mana shu hamma pena. O'shanda ko'rasizlar qayerga ketayotganini pulni.